Tabiat kundaligini yangi dozasiga xush kelibsiz. Siz bilan men Muhayyo. Bugun sizga negizdek vlog olishga qaror qildim. Yakshanba kuni bo'lishiga qaramasdan meni har doim kerak rejalarim bir dunyo desa ham bo'ladi. Sababi hafta davomida tugallashga ulgurmagan darslarim bor, ishlarim bor. Ana o'shalarni bugun yakunlab olishim kerak. Chunki yangi haftaga o'tarkan inson yangi haftani, yangi kunni, yangi rejalar bilan boshlagani albatta yaxshi. Demak, bugun bu ishlarni uyda yakunlash biroz imkonsiz, chunki dam olish kuni bo'lganligi sababli hamma uyda, jallarim mehmonga kelishgan. Bu jarayonda agar uyda qoladigan bo'lsam, ancha chalg'ib qolishim mumkin. Shuning uchun kutubxonaga borishni rejalashtiryapman. Kutubxonada o'sha vazifalarni yakunlab olish mumkin. Agar erta tugatsam, uyga erta kelaman va qolgan vaqtni oila a'zolarim bilan sarflashim mumkin bo'ladi. Xayrining ko'zlaridan nima istayotganini tushunishga intilib, unga iliqlik bilan yondashar. Bir xolatni rahmatdan berish. Bir xolatni qanchalik ko'pki siz hali olilikni boshlab kechirmagansiz. Mening fikrimcha bu inson hayotidagi eng go'zal narsa uchun yaratilganman. Deysiz o'zingiz yo'singiz. Thank you.
had that association with cancer. Also remember those spines. So really quickly, Japonica. Hayli kech. Bugun men o'zimni o'zim tabriklamoqchiman. Sababini hozir aytaman. Men o'qiyotgan kitob, ko'rayotgan videolar va ishlayotganim keslardan biroz taxmin qilgan bo'lsangiz kerak. Men USMLE Step 1 imtihoniga tayyorgarlik ko'ryapman. Bu jarayon bir necha oy oldin boshlangan edi. Va bugun men Sketchy Micro videolarini va nihoyat tugatdim. To'g'risi oxirgi 13 kundan beri shunaqa ko'p video ko'rdimki, juda ham charchab ketdim desam ham bo'ladi videolardan. Demak, 10-yanvar kuni Sketchy Micro videolarini boshlagan edim. Demak, mendagi stadiya plan bo'yicha ular 2 haftaga mo'ljallangan edi. O'tgan hafta dushanbadan mana shu hafta oxirigacha umumiy hisobda 13 kun ketdi va 13 kunda hamma videolarni tugatdim. Hozir stadiya plandan bu haftadagi rejalar qanchalik tugallanganini birgalikda tahlil qilib ko'ramiz. Oxirida menda parazitlar qolgandi. Mana o'sha 2 video, mana o'sha oxirgi ko'rgan men video va bu yerda meni demak, bu haftadagi stadiya planim dushanba kuni 16-yanvardan boshlangan. Demak, tugallangan, tugallanmagan ishlar. Mana bu ko'rilmay qolgan video. Mana ko'rilmagan video. Uni topib ko'rishim kerak. Chunki bilasizlar, Sketchy Micro'da o'sha koronavirus qismi aynan keyin pandemiyadan keyin qaytadan yangilangan. O'sha yangisini topib ko'rishim kerak. Qayerdadir turibdi kompyuterimda. Xo'p, Papiziyani videosi nima uchundir menda hozirgi papkada yo'q ekan, Cruzi ham yo'q ekan. Xo'p, va nihoyat bularni ko'rganman. Ptichka qo'ysak bo'ladi. Xo'p, buni men to'liq yakunlay olmadim. Xo'p. 159 ni o'qib tugatganman. Menga endi bu mana shu planni o'zini ikkiga bo'lib berish kerak, ya'ni tugallangan, tugallanmagan qismi. Tugallanmagan qismini keyin tugatib qo'yaman. Xo'p, antimikrobga ulgurmadim. Bu hafta uchun bu chala qoladigan vazifa bo'ldi. Endi yuqoriga chiqib, hafta davomida yakunlamay qolgan vazifalarni ko'rsak bo'ladi. Xo'p, menda hattoki 15-yanvardan beri kelayotgan vazifa ham bor ekan. Bu shunchaki ujiz. Xo'p, bular ko'rilmagan videolar. Buni ko'rdim. Plusni olmabdi. Xo'p, buni nimagadir ishlamabdi. 159 bu yoqqa yozish kerak. 159 ni o'qidim. Nimagadir ishlamayapti, mayli. Bu qo'rqinchli emas. Keyingi haftadagi planlarni qisqacha ko'rib olsam bo'ladi bu yerda. Demak, next week-ga bosadigan bo'lsam. Xo'p, keyingi hafta asosan gastroenterologiya ekan. Yaxshi, bu juda qiyin bo'lmaydi, sababi u yerdagi ko'p videolarni allaqachon ko'rib tugatganman. Demak, keyingi haftada inshaalloh asosiy e'tiborni yuqoriga qaratamiz.